Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Allah subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı. Estaizu billah. Ve lekad kerramna bani Adama ve hamennahum fil berri vel bahri ve razaknahum minat tayyibat ve faddalnahum ala kathirin mimmen khalaqna tafdila. Elbette biz Adam balasını mukarram qildik. Uni quruqlikka yu dengizga mindirib qo'ydik. Pok narsalardan rizqlantirdik va biz yaratgan narsalarimizning ko'pidan uni afzal qildik dedi. Haqiqatda e'tibor bersak, dunyodagi ne'matlar aksar insonlarni manfaati uchun xizmat qiladi. Taomlarni eng yaxshisini inson yeydi. Undan ortganini, aynigan yoki boshqa bo'lganini hayvonlar yeydi masalan. Alloh oyatda aytgandek, quruqlikni ham bizga bo'ysundirib qo'ydi. Quruqlikdagi ulovlar, uylar va hokazo hamma narsalar insonlar uchun. Dengizda hatto kemalarda yuribmiz. Bugun havoni ham hatto o'zimizni yo'limizda ishlatyapmiz. Ya'ni uzoq-uzoq masofalarga darrov yetib boryapmiz. Bu ne'matlarni hammasi insonlar uchun. Alloh barcha yaxshi narsalarni go'zal qulayliklarni insonlarga berdi. Allohning bu ne'matiga javob olarak biz ham har qanday yaxshilikda bugun peshqadam bo'lishimiz kerak. Avvalo xulqda. Insonlarni hayotida maqtaladigan insoniylik fazilatlarining qanday turi bo'lsa, hammasida biz namuna bo'ladigan darajada bo'lishimiz kerak. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Inni bu'istu li'utammima makarimal akhlaq." Albatta men go'zal xulqlarni kamoliga yetkazish uchun yuborilganman. Biz xulq deganda ko'plab fazilatlarni tushunamiz. Faqatgina odobning o'zi emas. Gapiga sodiq turish, va'dasiga vafo qilish, aldamaslik, xushmuomalalik, odamlarga tabassum bilan yuzlanish va hokazo. Har bir fazilatlarda biz namuna bo'ladigan darajada bo'lishimiz kerak. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar, musulmon odam yuzdagi holdek bo'ladi. Ko'rganda darrov insonlarni ko'z tashlanadigan, odamlar bolasini tarbiya qilganda falonchiga o'xshasang bo'lmaydimi deydigan darajada go'zal bo'lishimiz kerak. Islom dini hech qachon ilmdan, rivojlanishdan qaytarmaydi. Otalarimiz aytishadi, alhamdulillah biz o'z zamonlarini ko'rmaganmiz. Din afyundir deb o'rgatilgan zamonlarda yashashgan. Din bu qaloqlik, din insonni qo'rqitadi, insonni orqaga tortadi degan g'oyalarni singdirishgan. Ammo alhamdulillah bugun bunday g'oyalar, mafkuralar yo'q. Haqiqat yuzaga chiqyapti. Din hech qachon insonlarni oyog'iga boltirmaydi. Biz ilm deganda, olimlar deganda albatta faxrlanamiz. Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Nasafiy va hokazo. Bularni hammalari Alloh rahmat qilsin, ulug' zotlar bo'lishgan. O'zlarining sohalarida yetuk darajalarga erishganlar. Ammo boshqa ilmlar ham bor. Bizning ulamolar, olimlar faqatgina islom diniga xos bo'lgan ilmlardagina emas, balki boshqa sohalarda ham yuksaklarga erishgan. Misol uchun Abu Ali ibn Sinoni hammamiz yaxshi bilamiz, ko'p gapiramiz. U kishini tibbiyotga yozib ketgan kitoblarini bir betini tarjima qilib tahqiq qilib bugun odamlar doktor bo'lyapti. Yoki Mirzo Ulug'bekni astronomiya sohasidagi qilgan ishlar. Xorazmiyni algebraga asos solganligi. Ular ham musulmon bo'lgan. Ammo din ularni rivojlanishdan, ilmdan, kashfiyotdan qaytarmagan. Ular ham odobda, ham insoniylikda, ham ilmda peshvo bo'lishgan. Avvalgi ustozlar aytishar ekan, talabalarga, Qur'on yodlayotgan madrasalarda, ma'hadlarda o'qiydigan talabalarga hamma Qur'on o'qigan ham qori bo'lavermaydi. Hamma qoriga ham Xudo go'zal ovoz beravermaydi derkan. Albatta harakat qiladi, zo'r bo'lishga, yaxshi bo'lishga, ammo Alloh taolo hammaga har xil ne'mat beradi, har xil qobiliyat beradi. Shuning uchun inson o'zidagi qobiliyatni yoki otalar onalar farzandlardagi qobiliyatini bilib, o'sha sohaga albatta yo'naltirishlari kerak. Avvalo tarbiyasini, odobini, insoniyligini joyiga qo'ygandan keyin o'zini qobiliyatiga yarasha
sohalarda ketish kerak va o'sha sohani yuksak cho'qqilarga inson erishish kerak. Udurki musulmon odam hech qachon qoloq bo'lmasligi, albatta unday bo'lmaydi ham, ammo yanada harakat qilishimiz kerak. Har qanday sohalarda, har bir jabhada eng oldi bo'lishga intilishimiz kerak. Chunki dinimizni ko'rsatmasi shunday. Musulmon odam hech qachon zaif bo'lmaydi. Musulmon odam boshqalardan past bo'lmaydi. Albatta bu bizni dinimizning ham, xalqimizning ham, ota-bobolarimizning ham ko'rsatmasidir. Alloh taolo barchamizni har bir sohada peshqadam bo'ladigan, o'zi rozi bo'ladigan solihlardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.